Hammaga salom do'stlar. Bugun men parkur yasadim o'z qo'llarim bilan. Shuncha mehnat qadrlagan holda obuna tugmasini bosib qo'ying. Bizda mehmon bor. Kim deysizlar? Ali Minecraft. Salomlashing. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Ali Minecraft. Bugun sizlar bilan mana shu parkurdan o'tishga harakat qilamiz. Mana shu birov meni chaqirdi. Endi bunga ham obuna bosamiz. Ikkalamiz kim birinchi birga bo'lishga o'ynayapmiz. Kim birinchi birga bo'lsa, shunga Telegram kanal bor. Do'stlar, короче, challenge'da yutishim kerak. Agar malol kelmasa, obuna tugmasini bosib qo'ying. Sizlardan shu menga juda katta yordam bo'ladi. Xo'p do'stlar, Ali Minecraft challenge'ni boshladi. Hali parkur juda qiziq bo'ladi, chunki bu parkurni o'zim yasaganman do'stlar. Короче, menga obuna bo'lib qo'ying. Ali Minecraft bo'lsa parkurni boshladi. Ketdik do'stlar, boshlang. 1 2 3 va go. Ketdik. Park. Botonni bosib qo'ydingizmi? Ha, bosganman. Давай, давай, давай. Anetem otovo. Tushib ketdim. Ha, Ali. Yana boshidan. Yana bosib qo'ying, yana bosib qo'ying. Bosib. Ana shunaqa ko'rdinglarmi, meni kallam juda zo'r. Mana yerda parkurlarni gap shun. Bu yerda tanlovlar ham bor, tanlov ham bo'ladi mana bu Tanlov bormi hali? Mana bu yerda kalmar o'yini, kalmar. Kalmar ham bormi? Kalmar o'yini ham bor. Hali birov bo'lgani yo'q. Давай, давай. Почти oxirigacha yetib qoldingiz. Давай oxirigacha. Bu shumtakalik emas, bu. Mana o'tyapman. Mayli. Bu yog'i sizga emas. Oy, sol, to'xtang, birov to'xtang. Shu yerda to'xtang, qarang. Ikkalasidan bittasiga chiqib turasiz. Men bitta tochkani bosaman, shunda bittasi tushib ketadi. Ha, qayerda tochka bor? Siz bittasiga chiqing, tanlang. Chiqdim. Bo'ldi, to'xtang, bitta. Shundan yotoq bosib olay. Bos qo'ying, ya bos. Bittasiga chiqing, bittasiga. Chiqdim, mana shu. Bo'ldi, tushib ketasiz, lekin pastga aytib qo'yay. Bo'ldi, xo'p. Tushmadim. Chuqur bo'ldi, tushing, farqi yo'q, tushasiz. Evet, tushdim. O'ldim. Ana do'stlar, mana parkur. Yana bosib qo'ying, yotoqni. Bo'ldi. Bo'ldi, keyingisiga sakring. Qaysi biri? Mana u yerga. To'xtang. Bro, yana adashdingiz. Hayır, bro. Yedingiz, bro, yedingiz. Yana bir marta. Juda qiyin bo'lyapti buni parkurlari. Davay, davay, to'xtang, yotoq esdan chiqib ketyapti. Ha, hech narsa demaydi hozircha. Qaysi biri? Mana shunga. To'xtang, adashib. Bu safar to'g'ri tanlov qildingiz va divanda. Mana shuchi. Bo'ldimi bu? Bu o'tdingiz. Keyingisi mana shu. To'xtang, shumi? To'xtab turing. Ha, bir minut. Mana shu. Bo'ladimi? Ha, bir minut, bir sekund, bro. Tushmaysizmi? Yo'q. Yaxshi. Oh. Oxirgisida qaysiga o'tsam? Farq. Mana shunga o'taman. Shumi? Bo'ladimi mana shu? Hozir ko'ramizda, bro. Agar o'tgan bo'lsak qoyil qolardim. Qoyil. O, bro, qoyillik, qarang. Mana shu tepaga chiqamiz. 2 marta yutqazdingiz, lekin bilasizmi? 2 marta emas, 3 marta yutqazdingiz. Nimaga? Ha. Xo'p do'stlar, tak, endi tanlovga keldik, qaranglar. Qaysi biri? Qarang. Nimalar bor? To'xtang. Birinchisi 1 2 3 4 ta mumkinligi bor. Ana shu to'rttasini chalkashtirib aytaman, qaranglar. Qanot bor, mana ko'rib turibsizlar. Keyin jeli bor, suv bor, zazalka bor. Tanlang. Nechinchisi? 1 2 3 4. 1 2 3 4, shuni to'g'rimi? Ha, qaysi? 2. 2? Okey, hozir. Стоп, так нормальный tanlov. Nima bu? Hozir 1 minut. Mana buni olamiz va birovga tashlab beramiz. Bro, siz normalniy tanlov qildingiz, lekin do'stlar pastga tushish kerak, pastga. Xumona bu yerga tushaman. To'xtang, yotoq bosing, to'xtang, yotoq qo'yib bering, bu yerda ham yana qaytishingizga to'g'ri keladi. Davay, bro. Darji, yotoq bosing, Mana bosdim, qarab turing endi. Sakring, ketdi. Keyingi safar sizni men o'zimni parkurimni. Bo'ldi, yasaysiz, bro. Uy, do'stlar, bittada, to'xtang, tushmang. Bittada o'xshatdilar, bittada. Qaranglar, do'stlar. Parkurda hamma videolarim parkur o'zi. Qaranglar. Bu yerda 3 ta tanlov bor. Mana bu yerga kirish uchun bu juda qiyin. 3 ta tanlov bor. Qaranglar do'stlar. Agar Ali Minecraft uchun xohlasanglar, obuna bu kirga obuna bosib qo'yinglar. Agar kirga desanglar, TNT like, TNT deganlar like bosinglar. Hop, bu Bu xullas mana shu narsani aytganlar. Komment yozinglar. Xullas, qaysi biri? TNT. Yo, tanlaysiz. Bir, 2 2. bir, ikki, uch. Biror, lekin birmi, ikkimi, uchmi? Kirka olmoqchi. 1 1 1 1. Birmi, ikkimi, uchmi? 1. Aniqa? Ha. Bo'ldi, TNTga tushdingiz. Xafa bo'lish yo'q lekin, biror, tushing pastga. И tashlab bering. Qaychimi? Qaychi tashladingiz? Bo'ldi, kiring, qaranglar, qaranglar. Eng qiziq joyi keldi. Qaranglar, qaranglar. Kavlab bo'lmaydi, kavlab bo'lmaydi, qaranglar, qarang. Buni yasash juda ko'p ekan. Voy, kirib O'tib ketdilar. ketdim, birov o'tib ketdim. Bu qayerda, bu qanaqa texnologiyasi bu? Bilasizlar? Chiqaringlar tosh. Birov mana bu narsa o'tmaydi. Nima bor endi bu yerda? Короче, do'stlar, video shu joyga tugaydi. Nima degan, parkur qolmadi. Keyingi videoda, do'stlar, yanada qiyinroq parkur yasayman. Yasaydi Alisher Ali Minecraft. Meni kanalimga o'tib ko'rasizlar videolarni. Короче, menga obuna bo'lib qo'ying. Xullas, Ali Minecraft parkurdan o'tdi. Lekin mana bu texnologiya uchun alohida obuna bosib qo'yinglar, do'stlar. Ali Minecraft bilan challenge boshlaganman. Bu challenge'da aniq men yutishim kerak. O'yin emas, do'stlar. Menga obuna bo'ling. Hoziroq obuna bo'ling. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz. Xullas, do'stlar, video tugadi. Parkurdan shu joygacha o'tib berdilar. Ali Minecraftga juda kattakon rahmat. Videomga qatnashganlar uchun. Короче, siz ham xayrlashing. Hammaga rahmat. Sizlar ham obuna va laykni bosib qo'yasizlaring. Men aytgandek, birinchi bo'lib obuna deganda obuna bosasizlar. Men obunani tanladim va o'tib ketdim. Sizlar bilan Ali Minecraft va Mir Quvonchbek bo'ldi. Hammaga xayr. Texnologiyaga ne deysiz, do'stlar? Короче, xayr, menga obuna bo'ling.